Aka nima ish qilish kerak? Siz doktorga katta gapirgan. Aka nima ish qilish kerak? Borib qilib beramiz. Kunbayga nechi pul ishlayapsanlar o'zi? 300 mingdan 600 ming bersangiz 2 kishi ishlaymiz. Qanaqa 300 ming? 200 mingdan 400 ming beraman. Borasanlarmi? Ishimiz bor qoling. Ha, bo'ladi. To'xta. Oybek, ko'cha to'la taksi. Bu isqirti bilan sas suraman mashinani. Bor taksida olib borarsam o'zim boraman. Mana qara. Yer chopayotganlaringda daraxtlarga, qimmat archalarga ehtiyot bo'laring. Umring davomida ko'rganmisanlar yo'qmi bu archalarni? Keyin butun umr ishlashga to'g'ri kelmasin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Oybek, O'lab yo'q aka. ma'malaga o'zing boshqash bo'lib turgin. Hop, abetiga bu narsa olib kelib beraymi? Yanta qotgan non bor, non palov qilib ham yeyaveradi. Bir qop makaron olib kelib qo'yganman. Makaronni ham pishirib yeyaveradi. Boshingni ortmasang-chi. Xo'p aka. Sen ham charchading aka. Kunni jazirasida ishladim. Hozir pulni olsa charchaganimiz ham chiqib ketadi. Uyingga pul jo'natasan sen ham. Men ham bolalarimga ro'zg'orlik olib beraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha? Nimadir qoyil qilib qo'ygan deb o'tiribsanlar. Ishlarni qilib bo'ldik. Pulni kutib turdik. Ha, necha pul kelishdik? 200 mingdan 400 ming. 400 ming? Ha, 400 mingni men topmayapman-ku. Xo'p. Mana yetadi senlarga. Qolgan pulni olmoqchi bo'lsang, ertaga kelib qolgan chala chulpa ishlarni qilasan, keyin olib ketasan. Yaxshi tushundim, xo'p. Aka, ustalarning haqqini berib yuboraylik. Istuvda tellab pishib ishladi aka. Mana qara. O'zingga pul kerak bo'lsa, men beray. Bir kun, 2 kun ko'radigan odaming uchun achinib nima qilasan, ukam? Kayfingni qilsang-chi, pulni olib. Hormaylar bolalar, ishlayapsizlarmi? Ishlayapmiz, nima ish ekan? O'g'lim uylayotgandim. Hazigina joy bor edi. Necha pulga oqlab ko'klab berasizlar? Doda kunni yarmi ketib qoldi. 100 ming, 200 ming bering, 2 kishi borib ishlab beramiz. Shu qudalar kelganda uyalib qolmay deyman-da. Hamma narsasini olib qo'yganman, emulsiyalarigacha. Mana shu oqlab ko'klab bersanglar, uyalib qolmay deyman-da, bolalarim. Xo'p, aka. O'g'lim menga qara. Nabi. Oying osh qilyotdi. Bizga kamroq bo'lsa ham ustalarga go'shtini ko'proq qilib suzdirgin. Keyin bekor yurmagin. Kelib qarashib turgin, xo'pmi? Bularga ham qiyin, oson emas, bolam. Hop, bo'ladi. O'tiringlar. Charchamadinglarmi? Sen ozgina suvda charchading shekilli, ozgina qoldi, tugatib qo'yamiz. Mayli, o'zinglar tugatib qo'yaverasizlar. Men bir joyga borishim kerak edi. Nech pulga gaplashuvdik? 100 mingdan 200 mingga gaplashdik. Banda bo'lmasam kelishilgan 100 mingdan 200 ming pulinglar. Ba'minisi yaxshi ishlaganinglar uchun yana 100 mingdan 200 ming. Mehnatinglar halol. Duo qilib qo'yarsizlar. Meni boradigan ishim bor edi. Rahmat sizlarga. Usta, siz to'g'ri aytgan ekansiz. Kambag'al mard bo'lar ekan. Men boyni ko'proq bersa kerak deb adashgan ekanman.